Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda mashhur diktatorlar hayotligida va vafotidan keyin ularning farzandlari taqdirida bo'lgan o'zgarishlar haqida ma'lumot berishda davom etamiz. Bugun biz Liviyaning mashhur diktatori Muammar Kaddafining fojiali o'limidan keyin uning farzandlari taqdirida kechgan ayanchli o'zgarishlar haqida ma'lumot beramiz. 1969-2011 yillarda Liviyada yakka shaxs hokimiyatini o'rnatgan Muammar Kaddafi haqida juda ko'p eshitgansiz. Uning 2 nikohidan 7 o'g'il va 1 qiz, shuningdek, asrab olingan yana 2 qizi bo'lgan. Katta o'g'il va taxt vorisi deya qaralgan Muhammad otasi o'lgach isyonchilar tomonidan asir olingandi. Aslida texnika fanlarini o'rganish yo'lini tanlagan Muhammad hokimiyatga qiziqmagan. Keyinchalik otasi tarafdorlari tomonidan ozod qilinib, avval Jazoirda boshqa oila a'zolari bilan yashaydi. Hozirda esa sokin Ummon mamlakatida istiqomat qilmoqda. Muhammad Kaddafining birinchi nikohidan bo'lgan yolg'iz o'g'li. Muhammadning ukasi Saif al-Islom diktatorning ikkinchi xotinidan dunyoga kelgan. Saif Avstriyada o'qigan va liberal qarashdagi odam. Ekstremistlar asir olgan mahbuslarni ozod qilish ishi bilan shug'ullanib, mashhur bo'lgan. Otasi o'limidan keyin prezidentlikka nomzod qo'yishga urinsa-da, oxiriga qadar kurash olib bormagan. Saifni 200-250 milliard Liviya pullarini o'zlashtirishda ayblashgan. U otasi xuni uchun qasos olishini e'lon qilgandi. 2011 yili isyonchilar qo'liga tushgan Saif 2016 yilgacha asirlikda saqlandi. Uni 2 marta qatlga tayyorlashdi, ammo 2017 yili amnistiyaga tushib, Tunisda faoliyat boshladi. 2019 yildan esa u Liviyadagi Zintan shahrida yashayotgani xabar qilingan. Kaddafining 7 o'g'lidan 4-tasi harbiy unvonlarga ega edi. Hatto qizi general-leytenant bo'lgan. Saadi Kaddafi. Muammar Kaddafi futbol ishqibozi edi. U o'z orzularini o'g'li Saadi misolida ko'rgan bo'lsa ajabmas. Saadi Kaddafi 2000-2003 yillar Liviya klublarida ancha mashhur edi. U eng yaxshi to'purar ham edi. Kaddafining bu o'g'li juda qattiq qo'riqlangan. Doimo 6-7 avtomatli qo'riqchilar bilan mashg'ulotda qatnashgan. Ikkita xavfsizlik jipi doimo uning mashinasi yonida yurar edi. Futbolchi sifatida ochig'i unchalik yaxshi emas edi. Juda sekin harakat qilardi. Ammo unga barcha penaltilarni urishga ruxsat berilardi va uni o'zgartirishga hech kim jur'at etmasdi. Albatta, darvozabonlar to'pni qaytarishdan qo'rqishardi. Ammo mahalliy aholi uni hurmat qilardi. Norozilik yo'q edi. G'alabalardan so'ng u yechinish xonasiga kirib, hammaga pul berishi va kimgadir mashina, uy yoki qandaydir do'kon sovg'a qilishi mumkin edi. Saadi futbolni yaxshi ko'rar edi. Saadi yaxshigina biznesmen edi. Liviya sotsializmi davrida biznes qilish faqat Kaddafi oilasiga xos edi. Bundan tashqari u polkovnik ham edi. 2011 yilgacha janglarda yengilib, Nigerga qochdi. Keyin esa Meksikaga qochishga urindi. 2014 yili Niger hukumati sobiq futbolchini hukumatga topshirdi. 2018 yilgacha qamoqda qolgan Saadi futbolchi Bashir al-Riyoni o'ldirishda ayblangan edi. Nihoyat, 1 yillik qamoqdan keyin Saadi 2019 yilda ozod qilindi. Kaddafining yana bir o'g'li al-Mutazzim. U Kaddafining eng yaqin farzandlaridan va xavfsizlik xizmati xodimlaridan edi. O'zi maxsus kuchlarni yaratish uchun 1.2 milliard dollar Liviya neftidan tushgan pulni sovurib yubordi. U armiyani jihozlashga katta e'tibor berar. G'arb afkor ommasida ham tanilib qolgandi. Mutazzim vorislikka da'vogar edi. Shu sabab aka-ukalar orasida bahslar va tortishuvlar bo'lgan. Al-Mutazzim ba'zi nashrlarda Ibn Shayx al-Libining qotilligiga aloqador deb yozilgani ham akalar noroziligi natijasi edi. Ammo Kaddafi vorisi bo'lish 7 aka-ukadan birortasiga ham nasib qilmadi. 2011 yil urush paytida Mutazzimni oilasi bilan qo'lga olishdi.
ammo 20-21 oktyabrda qochish chog'ida qattiq yaralanib, so'ng isyonchilar tomonidan ayovsiz ravishda o'ldirildi. Gannibal Kaddafi. Taniqli sarkarda ismini olgan Gannibal yoshligidan dengizchi bo'lishni xohlar va otasi davrida Liviya floti ustidan ulkan huquqqa ega edi. Ammo Gannibalni mashhur etgan xislat uning zo'ravonligi bo'lgan. Uni bir necha marotaba gunohsiz odamlarni kaltaklashda ayblab sudga berishgan. Gannibalning bu xislati Liviyaning xorij bilan aloqasini yomonlashtirgan. 2009-yili o'z xotini bo'lgan Alinani ham ayovsiz kaltaklagan. U boshqa ayollarni urushni ham juda yaxshi ko'rardi. Ammo Alina ham oppoq farishta bo'lmagan. U ham eri kabi atrofidagi odamlarni kaltaklashni yaxshi ko'rgan. Gannibalning rafiqasi bolasini enagasini urib, ustiga qaynoq suv quyib yuborganligi bilan mashhur. Chunki enaga yig'layotgan bolani urushdan bosh tortgan. Muammarning bolalari hayoti davomida deyarli hamma yerdagi ne'matlardan bahramand bo'lishgan. Ayniqsa, Gannibal ismli bu o'g'li hammasidan chaqqon edi. Bir marta u akula basseynli layner sotib oldi. Inqilob paytida Kaddafi va uning ikki o'g'li o'ldirilganda, Gannibal va uning qolgan qutgan armiyasi boshpana izlab Jazoirga jo'nab ketdi. Bir muncha vaqt u haqida hech qanday gap yo'q edi, ammo 2015-yil dekabr oyida u dastlab o'g'irlab ketilgan. Keyin Livandagi shiyalar guruhi rahbarlari tomonidan ozod qilingan degan gap chiqdi. To'g'ri, Gannibal uzoq vaqt ozodlik havosidan nafas olmadi. Ma'lumotlarga ko'ra, u 2016-yildan beri qamoqda. Ba'zilar esa uni yo'qolgan deya hisoblashadi. Saif al-Arab. Saif al-Arab taqdirida g'arb samolyotlaridan azoblanish yozilgan ekan. Ikki marotaba. 1986-yili 4 yoshligida va 2011-yili umrining oxirida dushman samolyotlaridan jarohat olgan va ikkinchisida halok bo'lgan. Saif Kaddafi farzandlari ichida katta ta'sirga ega bo'lmagan edi. U Myunxenda o'qigan kezlar ko'p vaqti tungi klublarda o'tar. Qimmatbaho Ferrari'da nemis ko'chalarida katta tezlikda yurar edi. Bir gal Myunxendan Parijga o'q-dori olib o'tmoqchi bo'lganda qo'lga olingan. Saif ko'p vaqtini ziyofatlarda o'tkazgan erkatoy edi. 2011-yil urush boshlanishi bilan Liviyaga qaytgan Saif o'z uyida xotini va 3 farzandi bilan NATO bombalardan o'lim topdi. Uni akalari ishtirokida tantanavor ko'mishdi. Otasi esa kelmadi. Keyinchalik isyonchilar qabrni buzib, jasadni yondirishdi. Ammo bir qator mutaxassislar Saifning o'limini yolg'on propaganda deya e'lon qilishgan. Xomis al-Kaddafi. Kaddafining eng kichik o'g'li, harbiy ishda nom chiqargan general-mayor, Rossiyada o'qigan. 2011-yil Xamis brigadasini boshqarib isyonchilar bilan muvaffaqiyatli urushgan. Urush davomida bir qancha xabarlarda uning o'lgani e'lon qilindi. Mana 2011-yildan beri deyarli 10 yil davomida dunyo afkor ommasi va Liviya xalqi Kaddafining kichik o'g'li tirik yoki o'likligi haqida hech narsa bilmaydi. Faqat har zamonda o'lgani e'lon qilinadi. Uning ortidan esa tirik deya jar solinadi. Oysha, Kaddafining yagona qizi, general-leytenant, diplomat va advokat. Oyshani Liviyada taxtga voris sifatida ko'radiganlar bor edi. Oysha advokatlik ishida bir qancha shaxslarni, jumladan 2004-yili Saddam Husaynni sudda himoya qilgan. Keyin esa Jorj Bushga oyoq kiyimi otgan Muntazar al-Zaydini himoya qilgan. Urush davomida Oysha diplomatik va huquqiy kurash olib bordi. Uning uyi isyonchilar tomonidan tor-mor qilindi. 2011-yil avgustda u oilasi bilan Jazoirga keldi. Oysha 2011-2013-yillarda Jazoirda yashadi. 2013-yildan esa Ummonda yashab, Liviya xalqini Kaddafi davlatiga qaytishga undamoqda. Oysha o'zini Liviya onasi deya e'lon qilgan. Uning eri, o'z amakivachasi Ahmad, ikki farzandi bilan 2011-yilda o'ldirilgan. Kaddafi jiyani Milad ismli qizni o'z qizidek tarbiyaladi. Ba'zilar bu qiz 1986-yilgi havo hujumida Kaddafi hayotini saqlab qolganini aytishadi.
Xanna ismli ikkinchi asrandi ham Kaddafini qutqarib, jon bergan deyishadi. Keyinchalik ba'zi xabarlarga ko'ra, Xanna tirik qolgan.